Toshkent viloyati Bo'stoliq tumaniga olib boruvchi 4R12 Bektemir Chorbog' avtomobil yo'lida Equinox rusumli avtomobilida yo'l harakati qoidalarini chetlab o'tib, o'zi va o'zgalar hayotiga xavf solib, yo'l transport hodisasiga sabab bo'luvchi qoidabuzarliklarni amalga oshirib, harakatlanib kelayotgani aks etgan videolavha ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Ushbu holat yuzasidan Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, mazkur transport vositasi haydovchisi aniqlandi. Bu qoidabuzarlikni 2003 yilda tug'ilgan Toshkent shahrida istiqomat qiluvchi fuqaro tomonidan otasiga tegishli bo'lgan avtoulovda sodir etilgani ma'lum bo'ldi. Bugun ushbu haydovchi qilgan ishidan pushaymon. Mazkur haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. 28-iyul kuni bolalar bilan to'yda sal sho'xlik qilib qo'ydik. O'zimga tegishli bo'lgan Equinox rusumli avtomashinani boshqarib, avariyali situatsiya keltirib chiqardim. Kimga maslahat bermayman, boshqa qaytarilmaydi. Qoida buzish hammaning qo'lidan keladi. Ammo qoidalarni buzmasdan harakatlanish ham har kimning ham qo'lidan kelavermaydi. Hech ish qo'limizdan kelmagan taqdirda ham jamiyatda yurish-turish qoidalarini buzmasak, uning rivojiga o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz.